İnsan kadri toptalgan paytlarda ko'rdik. Boshimizdan o'tkizgan. Shaxsan men o'zim ham ana shu inson qadrini toptalishi bo'lgan holatlarni boshimdan o'tkizganman. Bundan bir necha yil ilgari tuhmat bilan shunaqa tashkilotlar bo'lardi. Hurmatli prezidentimiz aytgandek, ko'chadagi istalbani oborib qamirgan payt edi. Ana shunday paytlarda meni ham oborib tiqib qo'yishdi. Men bir san'atkor bo'lsam, azgina bir tijorat bilan shug'ullangan paytim bo'lgan. Sababini so'rasam, nima uchun? Nima uchun men bu qorong'i podvalda o'tiribman? Men bir ijodkor odam bo'lsam, san'atkor bo'lsam, erkin san'at qilishim uchun, erkin ijod qilishim uchun bir azgina bir tijoratdan shug'ullangan bo'lsam, aybim nima? Aybim ularni ta'birini aytganda nito odam bilan sherik bo'lganim. Qarang, men sherik bo'lgan do'stimmi, farzandi kimmidir? Fe'li huyiga yoqmay qolgan. U farzandini to'xtatib, mashinasiga 3,5 kilogram qora dori solib, 19 yoshli bolani 20 yilga qamashdi. Uni otasi bo'lgani uchun uni 8 yilga qamashdi. Meni hayron nima qilishga? Buniga qanaqa jazo beramiz? Aytdim, baraka topkunlar. Endi u paytda ko'rgan jablarni gapirsam, men o'zim yana hayajonga tushyapman. Yana o'sha nohaqliklar, yana shu inson haqqi, inson qadri tupurgan paytlar, toptalgan paytlar esimga tushib, ko'zimga yosh keladi. 1,5 oy Gvardeysk degan joyda o'tirdim. U yerda ko'rgan kunlarimni düşmanımı düşmanıga ravo ko'rmayman. Sababiki u yerda siz bilan inson sifatida emas, hattoki hayvon sifatida ham murojaat qilishmasdi. Vaholanki insonni aybdorligini, insonni gunohkorligini sud hal qiladi. U tergovchiga bo'lgan izolyatori u. U yerda insonni mayli o'sha turishi mumkin. Lekin uni aybli islom bilan bo'lgandan keyin qanaqasiga uni munchalik murdaga xo'rlash mumkin? Xoyishoni xoyishami o'sha paytda ko'p narsaga, hattoki o'zimni jonimni qurbon qilishga tayyor edim. Sababi orqamda qolgan farzandlarim. Okam, ukam, ularning ahvoli nima kechyapti? Ular nima bo'layapti? Men ko'p bu yerda bir-birida nonimni yeyapman. Ularning ahvoli nima kechyapti? Xo'rlik, tahqirlik manaman degan insonni sindirar ekan. Ana shu xo'rlik, ana shu tahqirlikni guvohi bo'lgandan keyin hamma narsaga tayyor bo'lar ekansiz. Men uzoqqa bormasam kerak. Nazarimda shu bir oy ichida sudgacha bo'lgan jarayonda jon taslim qilsam kerak degan xayolga ham bor. Lekin bitta savol qiynardi. Biz insonmiz-ku. Nahotki insonni insonlar shu jarayonda tahqirlash, xo'rlashi mumkin. U paytda mumkin ekan. Chunki bu narsa bizning qonunimizda, bu narsa bizning qomusimizda belgilanmagan ekan. Allohga behisob shukrlar bo'lsin. 16 yil mana shu hurmatli prezidentimiz meni ozod qildilar. Meni nohaq qamalganligimni isbot qildilar. Meni shu haqiqiy mustaqillik,
2016 yılda başlangan. Ben bunu istegen joyizda barala ayta olayman. Men sizlarni hammalaringni. Mana shunday menga o'xshagan insonlarni taqdiriga befarq bo'lmagan holatda. Aynan mana shu 30-aprelda bo'ladigan referendumda ko'tarilgan shu masalalar, shu moddalar qo'yilgani uchun ham ovoz berishga chaqiraman. Chunki bizning yurtimizda inson qadri ulug'ligini ko'ryapman, sezyapman, o'zimda his qilyapman. Men bütün ailem bilan, bütün dostlarım bilan, bütün qarindosh urug'im bilan, bütün shogirdlarim bilan 30 aprelda ana shu referendumda albatta qatnashib ovoz beramiz. Sizlardan ham shuni iltimos qilaman. Yashasin yangi O'zbekiston. Sog' bo'linglar.